Faslining go'zal kuzatuvchilari. Bugungi baxtiyor kunimda men bilan birga ekaningizdan juda ham xursandman. Bo'lajak kelinchaklarga tavsiyam, ushbu kundan eng avvalo o'zingiz zavqlaning. Unutmang, bu kun sizning bayramingiz. Meni kelinlik obrazini yaratishda yordam bergan Shadozi salonini va stilist Kamoliddin Nizomovga tashakkur. Kelinchak loyihasini kuzatishda davom eting. Bizni ko'rayotgan har bir qizga eng chiroyli baxt nasib etsin.